Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi Fatvo markazining milodiy 2024-yil hijriy 1445-yilgi Ramazon oyi uchun zakot nisobi, fitr sadaqasi va fidya miqdori bo'yicha qarorlari qabul qilindi. Unga ko'ra, Ramazon oyi uchun tillo qiymatidan zakot nisobi 40 million so'm etib belgilandi. Demak, kimda zaruriy ehtiyojdan tashqari 40 million so'm va undan ortiq pul mablag'lari yoki ushbu qiymatdagi savdo tijorat moli bo'lsa, jami mablag'ining 40dan biri 2.5%ni zakot niyatida haqdorlarga beradi. Fitr sadaqasining miqdori quyidagicha belgilandi. Bug'doydan 14 ming so'm, arpadan 20 ming so'm, mayizdan 110 ming so'm, xurmodan 180 ming so'm. Har kim o'z imkoniyatiga qarab ushbu 4 mahsulotning xohlagan bir turidan fitr sadaqasini berishi mumkin bo'ladi. Fidya miqdori fitr sadaqasining miqdori bilan bir xil bo'ladi. Har kim o'z imkoniyatiga qarab ushbu mahsulotning xohlagan bir turidan fitr sadaqasini berishi mumkin bo'ladi. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi. Aziz do'stlar, tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Sog' va salomat bo'ling, keyingi videolarni biz bilan birga kuzatib boring.